Aytganingiz edi. Opa sanang. Doğru sanamayayım mı? 47 ta. 47 ta bor ekanmi, opa? 47 ta ekan. Ha, To'g'ri ekan, yig'lamay xola. Ya mana yangisimi, eskisimi deb qarayapman. 47 ta bergan edingiz, 47 ta olyapsiz. O'zi 60 ta qilib olishim kerak edi. O'zi 60 ta qilib olaman deb qasam ichib berdingiz. Aka kelinga beringa. Mana 3 ta qo'shib beringlar yana. 300 qo'shib beringlar. Men bir yil kutdim-ku 300 uchun. Halolini so'rang, opa. Halolni so'rash uchun 300 qo'shib bering endi. Bir yil kutdim, 1,5 yil. Bir yil 2 oy kutdim. O'zi keladi-ku, keyin beradi. Yo, o'zi kelmas, o'zi umuman kerak emas. Bugundan boshlab aloqa uzildi. Sen, men uni tanimayman, u meni tanimasin. Opa shunga yozib berasizmi, bermaysizmi? Yozib beraman. Ana kishi chaqiring sanjar, tashqari Bering, pulingizni bering. Ha, mayli, men qo'shib beringda, bir yil kutdim, qancha xarajat bo'ldi? Yani yozib Sotging. Qizam залог prosent olib kelyapman. 24 prosent olib Men yig'lab otam pensiyasini olib ishlatganman 3 oy. Keling, uchastkovoy yozib berayin.